Shoshilinch xabar. 941 kishi vafot etdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda 9-avgust kuni 891 kishida koronavirus infeksiyasi qayd etilib, mamlakatda pandemiya boshidan beri koronavirusga chalingan rasman tasdiqlanganlar soni 138382 nafarga yetdi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Shuningdek, 7 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 941 nafarni tashkil qilmoqda. Bundan tashqari 9-avgustda 457 kishida pnevmoniya aniqlanib, jami bemorlar soni 15399 nafarga yetgan. So'nggi sutkada ularning 584 nafari sog'ayib, umumiy sog'ayganlar soni 8121 nafarni tashkil qilmoqda. 4 nafar bemor vafot etib, shu kungacha pnevmoniyadan vafot etganlar soni 103 nafarga yetdi, deyiladi xabarda.